Assalamu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana biz yangi obyektimizda Urizorda. Bu yerda polni hozir uylarni tunni kafon qilib berganmiz mana. Hamma joylarini. Al tepalarini ham, pastlarini ham. Shu bakaninkali 90 gradusda qoshimiz bo'lgan. Ishimizni ko'rib o'zlang, baho berib qo'yasizlar. Asla polni devorlari hammasi. Mana triangle-chilarimiz ham xudo xolasi triangle olishyapti. Buni ko'rsam ketidan ketib, reski triangle ham bo'lib ketyapti. Albatta, gidlar xizmatlari ham bo'lgan. Hammasini kakipolojni patruli chiqib topshirilyapti. Bu taraflarini ham mana devorchalari yo'q. Havasini buniki bu ishlarini qilib berilgan tepalari kimda kelar shunaqa tunikixon girlati triangle xizmatlari bo'lsa bexijolat murojaat qilaverasizlar.